Assalomu alaykum qadrdonlar. Ramazonlar charchamasdan ro'zalar tutyapsizlarmi? Bizda tevar narxlari 5 metrli strapilalarimiz bor. Qalinligi 4, ya'ni 12, 12 to'rtlik bo'ladi. Bular narxlari 70 ming so'm deyapti. Uzuni 5 metrli. Yonida 6 ga to'rtlik rakalarimiz bor. Ichlarida garbili yo'q, hammasi chorxura. Bular 1 metri 8,5 ming so'mdan. Buni 4 ga 4 bor. Buni ham 6 talik qilib baylangan, ichida garbili yo'q. Bular 5,5 ming so'mdan. Bu narx-navolar bu rekalarga nisbatan ancha qimmatlining sababi bu pashkalarimiz ichida sal-sal garbillar bor bu. Bular metr 4 ming so'mdan, uzun 4 metrlik. Bularda endi 1000 so'm, 1,5 ming so'm qimmat bo'ladi. Bular garbili yo'q, javob deya olamiz. Holatlar mana bemalol ko'rib olinaveradi. 4 talik qilib baylangan. So'xdan akalarimiz aloqaga chiqib kelishuvdi. Uzun vastalarni ham berdik. 5 metrlik, 4 metrlik vastalar yuklanyapti. Kvadratlar 20 ming so'mdan berildi. Holatlar zo'r. Akamon so'xli odamlar, obunachilarga qanaqa gaplaringiz bor endi aka? Arzon, yaxshi. Kelishaversin, aka? Ha, kelishaversin. Bo'ldi aka, kelaversizlar. Farg'ona viloyat, Marg'ilon shahar, Kamina taxta bozor. Aloqaga chiqaverasiz. Bu oddiy vastalar deyiladi bu. Обычный sotilayotgan vasta kvadratlar 14 ming so'mdan. Bu holatlar yaxshi. Endi 5 metrlik to'sinlarimiz bor. Bular narxi 160 ming so'm deyapmiz. Farg'ona, Namangan, Andijonga dostavkalarni qilib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana endi uzun 2,5 metrlik, 3 metrlik vastalarni отдельно qilyapmiz. Ko'pchilik firma tashlayapti. Firmani orasi 80, 90 bo'lib qolayotgan hisobiga uzunlar, uzun vastalarni отдельно qilib qo'yilyapti. Bu uzun 3 metrlik, bunisi 2,5 metrlik. 4,5 metrlik to'sinlarimiz bor bu yerda. Bular narxlari 120 ming so'm deyapmiz. Bu ham holatlar yaxshi, hammasi ko'ktepa. Xudo xohlasa Kaliforniyasi yo'q. Javob deya olamiz. Ba'zi 4 metrlik обычный to'sinlar bozor sotayotgan 340, 330 lik joylarga tashlasa bo'ladi. Bularda donalar 80 ming so'mdan. Endi ba'zi strapilalarimiz bor. Ko'pchilik strapilar orqa tomondan ko'rsatamiz, orqa old tomondan ko'rsatadi. Endi biz orqa tomondan ko'rsatamiz. Bu 4 metrlik murlatimiz 40 ming so'm. Yonida 4 metrlik chorqura strapila deyiladi, uzuni 4 metrlik. Bular 50 ming so'mdan. Aloqaga so'rasizlar qadrdonlar. Hamma yo'qlar bor, cheklanmagan miqdorda. 3 metrlik strapila 30 ming so'm. Bu murlat 40 ming so'm. 4 metrlik chorqura strapilamiz 50 ming so'm. 4 metrlik burchlarimiz 90 ming so'mdan. Aloqaga so'rasizlar, sog' bo'lasizlar.